bunaqa ekan. deb yozasizlar. Mana har xil narsalar chiqadi. Mana shunaqa kerak bo'lsa, shuni ma'noga bosib, bu yerdan g'alabani tanlaysizlar, to'g'ri bosasizlar. Keyin bo'lsa, buni o'chirib, mashina yo'li 3D model deb yozasizlar. Yoki xohlaganinglarcha. Mana shuni olib turib, mana bu yerga joylaysizlar. Mana buni bosasizlar. Mana tayyor. Endi bo'lsa, bitta joyga bosasizlar-da, mana bu mashinani tanlaysizlar. Mana tanlaydilar. Endi bo'lsa, bularni tanlab olish kerak eng birinchi. Bu manaqa yo'l, tekis yo'l. Bu bo'lsa, sal qiyshuvroq yo'l. Bu bo'lsa, juda qiyshuv yo'l. O'zinglar xohlaganinglarcha qila olasizlar. Masalan, men bu yo'lni mana bu joyga qilmoqchiman. Mana. Bu uchun men bu yo'lni belgilab, G-ni bosaman-da. H-ni bossam, mana. Keyin bo'lsa shunga bitta nuqtani bosib olaman. Sizlarni klaviaturalarda sonli joy turadi. Shu yerda eng pastdagi sal o'ngrog'ida nuqta turadi. Shuni bosinglar. Asosiy kameraga o'tadi. Mana ulashtirdim. Yana ozgina ulashtirsam o'xshaydi. Mana. O'xshadi. Endi bo'lsa, bu ham kerak bo'lsa, mana shuni belgilab turib, G'ni bosib, H'ni bosasizlar, yuradi. Keyin bo'lsa, Y'ni bosasizlar, H'ni bosasizlar. Keyin bo'lsa, bitta bosib olasizlar. Buni asosiy kameraga tutib, buni belgilab, G qilasizlar-da, Y qilasizlar. Tugmalarni bosib, mana sal xatolik ketibdi. Mana to'g'rilandi. Endi bo'lsa, bu ham kerak bo'lsa, buni belgilab turib, G'ni bosib, agar bu anaqa joyga joylamoqchi bo'lsanglar, mana bunaqa qilasizlar. Keyin bo'lsa, H'ni qilasizlar. G, H qilasizlar. Keyin G, Y qilasizlar. Bunaqa chiqadi. Bunda o'xshamadi-yu. Men buni qanaqa qilib botga qayriltiraman desanglar, uni ham anaqasi bor. Javobi bor. Unaqa R'ni bosasizlar. Mana bunaqa qilib turib, mana buni bosasizlar. Minus xona. Keyin bo'lsa, R'ni bosasizlar. Tayyorlab mana bunaqa qilasizlar-da. Z'ni bosasizlar. Keyin bo'lsa, bundan R'ni bosasizlar. Mana. Keyin bo'lsa, G qilib, Y qilasizlar. Ulashtirasizlar. Mana tayyor yo'l.
Endi bo'lsa mashinani olmoqchi bo'lsanglar yoki mana bu yo'lni olmoqchi bo'lsanglar, mana asosiy kameraga qilasizlar-da, buni ham boyagidek qilasizlar. Belgilab turib, G ni bosib, boshqa anavisi ham bor. Bunaqa qilib G ni bosib, bunaqa qilib o'zgartirsa bo'ladi. Oson bo'lishi uchun. Endi bo'lsa uni asosiy kameraga o'tkazib, mana bitta xatolik ketgan. Shuni to'g'rilash uchun buni belgilaysizlar. Keyin bo'lsa G bilan G ni bosasizlar. Keyin mana bitta xatolik ketadi. Buni to'g'rilash uchun mana bu yerni belgilaysizlar. G bilan Z ni bosasizlar. Keyin bo'lsa mana shunaqadan ko'p kerak bo'lsa Ctrl bilan S ni bosasizlar. Inglizcha 3-harf. Keyin bo'lsa keyin Ctrl V qilasizlar. Keyin bo'lsa buni ushlab turib G keyin H ni bosasizlar. Mana. Yana G H qilasizlar. Mana G H. Mana shunaqa qilib cheksiz ketishi uchun, qancha ketishi uchun shuncha Ctrl bilan V ni bosishinglar kerak. Yana G bilan H ni qilasizlar. Mana shunaqa ketaveradi. Mana bu yerdagi yo'lni anavisi qani bo'lsanglar, mana bu yerdan belgilaysizlar. Yana Ctrl S qilasizlar. Keyin bo'lsa Ctrl V qilasizlar. Yana V qilasizlar. Keyin bo'lsa G bilan H ni bosasizlar. Mana to'g'ri yoqib turib yana bu yerdan ushlab G keyin H ni bosasizlar. Yana mana bu yerga keltirasizlar. Yana mana buni belgilab G H qilasizlar. Shunaqa qilib G H G H. Mana bo'ldi уже. Endi bo'lsa mashinani yuradigan qilish uchun mashinani belgilab turib G bilan H ni bosasizlar. Mashinani belgilab turib G H qilasizlar. Asosiy kameraga o'tkazib ko'ramiz. G